Yedek çocuğum var ki iki kız tarbiye var eken. Birincisi hipoproteksiya, yani bolani o'zi mana shu ke, mana bunaqa katta, mana 5 santimetr ko'rsatib, ozgina qaytaraman, zapis boshlaymiz. Chunki endi buni mana shuncha joyini yo'qqa chiqarib, yo'qqa chiqarib, shasa qo'lingdan kelmaydi. Qima bu ishni? Kim qo'ydi senga? Sen odam bo'lib qoldingmi? Deb mana buncha qilib, mana bu joylarni kesib tashlab tarbiyalanadi. Oxir oqibatda bu narsaga qo'l, undan ham kamiga qo'l, undan ham kichkinasiga qo'l degin, undan ham kichkinasiga sabr qilgin. Va hokazo oxir oqibat. Bunday bolalar ko'p kasal bo'ladi, bunday bolalar ko'p o'zini hech kim deydi, ovqat yetgan paytda dasturxondagi narsani olmaydi, qo'rqardi, yo'mayli, yo'mayli, mehmonlar yeyasin, uyat bo'ladi, ketvasin deydi. Endi mana bu gip, bu qanaqa ekan gipoproteksiya. Bu gipoproteksiya. Gipoproteksiya. Mana qarang. Gipoproteksiyada bola mana shuncha, mana qarang. Bu yog'i 5 santimetr, bu yog'i 3 santimetr. Santimetrdan nimani hisoblayapman? Psixologiyasi. Sizlarga tushuntirish uchun man sizlarga mana shuni santimetrda hisoblayapman. Bu bola mana. Endi bolani bor imkoniyatlarni paydo qilib, sen zo'rsan. Anudan ham zo'rsan. Anavi sandan past bilasanmi? Sanda mana bunaqa qobiliyat bor, bilasan. Bunday bola o'rtog'ini mensimaydi. Bunday bola o'qituvchini mensimaydi. Bunday bola kerak bo'lsa, ertaga ota-onasiga mensimaslikka boradi. Chunki bu bolani gipoproteksiyaga, ya'ni sen qilmagin, seni o'rningga biz qilib beramiz. Seni o'rningga o'qituvchi majbur, seni o'rningga o'rtog'ing majbur. Ulardan foydalanib qo'ygin. Sen qanday yo'l bilan bo'lsa ham mana bu narsaga erishasan, bunda biz yordam beramiz. O'qituvching yordam beradi, hamma senga xizmatkor degan должен, должен degan fikr bilan katta bo'lar ekan-da bola. Ha? U должен. Egosi kuchayib ketadi. Xotin kelsa, yaxshi ko'rishga должен. Tug'ib berishga должен. Yana hammasi senga должен-da. Mana mana shu. Endi mana bu yerda men do'zimmi? Men o'zim past sanashim kerak. Men uni xizmatkor. Bu gipoproteksiya, ya'ni gipoapioka, ya'ni mehrni kim berishi. Mana akeling. Mana shu yerda stol bor. Stol ustiga ota-ona chiqadi-da, bolani pastga qo'yadi-da, bolaga aytadi. Boshing tur. Kimga o'tsa, menga o'tsa. Keyin anuga ham boshla. Keyin anuga ham. Sen pastsan. Mana, mana bu bola bo'lsa, mana bu bola bo'lsa. Pastmi borgan mana shu qizlarda. Mana bu bola bo'lsa. Mana shu ota-ona mana bolani bolani. Mana bundoq qilib ko'rinyaptimi? Ana oyog'iga mandaqa qilib bola nima qildi? Yotibdi. Oyoq osti bo'lib yotibdi. Mana gipoapioka, tushundingizmi? Tashlandi, xo'rlangan, adolatsiz qilingan, rad etilgan, ustidan kulingan, toptalgan, tuflangan bola. Nima deb yotibdi bola? Oyoq osti bo'lib yotibdi. Endi qaraydi. Va kim rasmni chizdi? Bola. Bu bola. Bu bola. Mana ichida menga bola bor, lekin o'zini manday qilib qilyapti-da, endi mana qaraydi. Bunga bosh uryapti. Kim? Ota-onasi. Mana ota-onam. Sen uchun yashaysan. Sen uchun top kelamiz. Sen uchun kurashamiz. Sen uchun qilib beramiz. Senga hali bilmaysan, senga odamlar uyi bo'lmagani sening uying bo'ladi. Mana men hozirdan senga uy qilib beraman. Bu ham travma, bu ham travma. Va bugun biz o'sha gipoapiokani, ya'ni
uçursam bo'ladi. Ya'ni gipo apiokani beş xil bolalik travmalarini gaplashamiz. Giperapiokani emas, gipo apiokani. Bugungi darsimiz bolalik travmalaridagi beş xil travma. Birinchi rad etilganlik travmasi. Bu Lisburgo bo'yicha, ya'ni Lisburgo degan amerikalik bir psixolog bor, o'sha odamlarni o'sha gipoapiokasining travmasini o'rganib, 5 xil nima bo'ladi? Travma bo'ladi va 5 xil travma 5 xil hayotidagi muammolarga olib keladi deydi. Travmaning natijasi nima kelganligini Hazır. Bir minut. Liz Burgo. Petra. Bir sırat getirgen. Onanın karnıda bola bugende. Bola. Bolanı ona hoflamayın. Otası aytadı ki bu bolani dedi chuvar organ abort qilgan. Endi dunyo olimlari o'shanaqa bolalarni o'rgansa, ular meni tashlab ketmagin degan yalinchoq, mehrga zor, qayerga bo'lsa mehr izlab tashlab ketadi deb qo'rqadigan va tashlab ketganida yig'lab qoladigan bolalarga aylanadi. Ya'ni bu detski travma birinchi rad etilgan. Ikkinchisi ikkinchi travma tashlandiqlik travmasi. İkinci travma tashlandiqlik. Landiq. Bu qatti ekan, rad etilgan qatti ekan. Ona qornidagi o'zi xohlamagan homilada. Xohlamagan va tushunishga harakat qilingan travma. Endi qanday ta'sir qiladi deganda, onani hozir sizlarga bitta narsa aytaman, menga javob berasiz. Dengizdi. Televizor orqali bu sen ko'rganmisiz? Ha, ko'rganmiz. Kim o'sha paytda kuldi? Mas. Xursand bo'ldinglarmi? Nima deysiz? Xursand bo'ldinglarmi? Ha. Xo'p, kim? Lolalarni. Qizil lola qizg'aldoqlarni sog'indi. Kim? Shohista kirdingmi? Shohsa ulana olmadingmi? Nimaga xursand bo'ldinglar? Sababi ichlaringga serotonin moddasi kirib keldi. Nimaga xursand bo'lsangiz ekan? Serotonin moddasi tufayli. Endi bolani serotonin moddasi bilan ko'tta qiladigan o'g'lim. Bolani balchiq bilan ko'tta qilinadigan o'g'lim. Balchiq bilan katta qilish degani ana shu kirimasan deb ichidagi bolani siqib chiqarmoqchi bo'ladi. Qizil eslaganda qornida bolasi borligi eslaganida yomon ko'rib ketadi. Men bitta onani bilaman, o'sha erta homilador bo'lib qolgan, qornini necha oylar bolab yurgan, bola ko'z ko'rish qobiliyati yo'qolib tug'ilgan. Mana shu aytishadiki mana shu joyda, mana shu qornida bola borligida, qornida bolasi bor deb qo'yadi. Yo'q, o'rtoqlar. Qorindagi bolasi serotonin bilanmi? Balchiq bilan vazopressin bilan. Ya'ni qo'rquv bilan katta qilyaptimi uni? Qon bilan nima beryapti? Gul, mushkombar, rayhon hidlari bilan boqyaptimi? Yoki qorong'ulik, hozir o'lib qolasan bilan yomon ko'rib ketyapman bilan boqyapti. Demak, qorindagi bola qaysi moddani yeb katta qilgani ertaga uni
psixologiyasiga, o'sha nerv nimaga bir xil bolalar to'lgan zahoti ovqat bersa yeydi, bo'lmasa so'raydi. Nimaga bu to'lgan zahoti tarbiya olmasdan bular har. Demak, onani qornidagi o'sha gormonal holatlarga bog'liq. Ikkinchisi tashlandiq. Endi bu qornida bo'lsa, tashlandiqlik endi 1 yosh bola endi onani hidini bilar. U balchiq bilan boqdimi, uzr ali qo'rquv gormonlari bilan yoki xursandchilik gormonlari bilan boqdimi, o'z farzandi onani hidini biladi va bir yoshgacha onasini hidini sezgan joyda u tinchlanadi. Ona avval qornidan ovqat bergan bo'lsa, endi hayotga adaptatsiya qilish uchun ko'kragidan ovqat beradi. Ko'kragidagi ovqat toti nima? Sut, ona suti. Yozib olinglar, qon. Qon. Ichida nima bor? Qon bor. Qondan boshqa nima pishirib kuydiradigan ichida bitta kuxniya bor. Yo'q. Qon faqat qanaqa qon? Yog'i, u gormoni, u ona qanaqa kayfiyatda, u qanaqa nimada holatda bolaga endi o'shani emizar. Agar yomon ko'rish bo'lsa, qon bilan birga o'sha sutni qizil taraf, qizil moddasi yo'qda dildora yig'layapsanmi? Yo'q. Endi o'sha onani o'sha qon deb atagan sutni ichida yoki xursandchilik gormonlari, bolam, men seni yaxshi ko'raman degan gormonlar yoki o'sha hayotdan bezish, yomon ko'rish gormonlari sut orqali keladi. Endi sut nima deganda yog'i ajratib olingan ani bu eritrotsit qizil moddasi bu yoqqa ajratib olingan narsa sut degani. Ya'ni sut bu yog' va uning ichidagi juda ham ko'p gormonlar, ovqat, lekin faqatgina qizil modda bor-ku eritrotsit. U tanangizda qoldi. Qolgani bolaga emizdi. Shuning uchun sutda nima ekan, kuxniyamiz bormikan deb o'ylamanglar. U sutda chizda qoningiz. Shuning uchun ana shu bola agar siz uxlamasangiz bola ham uxlamaydi. Agar siz nerish qilgan bo'lsangiz bola o'sha kuni chirillab yig'lab chiqadi. Siz yomon ovqat yeb qo'ygan bo'lsangiz bolani qorni og'riydi. Endi tushundingizmi? Tushunarli. Qilola tushundingmi? Tushunarli, ha, tushundim. Bu nima kerak senga? Men kerakmas narsalarni gapirmang demayapsan? Yo'q, ko'p xatolarimni tushunyapman aksincha. Aha, xo'p, endi qaranglar. Bu tashlandiq bola 1 yoshida emizliklik bo'lgan paytda qachonki onaga bog'lanib, onam meni tashlamaydi. Qani yig'laganda yugurib kelib sut beradi, yugurib kelib sut beradi. Ona bilan bolaning orasida nima paydo bo'ldi? Bog'liqlik. Ammo privyazanность, bog'liqlik. 4 xil privyazanность bor. 4 xil bog'lanish bor. Birinchisi zo'r bog'lanish, ya'ni bola ishonadiki, har ovqat so'raganida, har reaksiya bildirganda ona yugurib kelib, o'sha bolaning muammolarini yechib beradi. Bu bola onaga nisbatan va dunyoga nisbatan ishonch tuyg'usi o'sha g'ichlari ishonch bilan paydo yasha psixologiyasi hayotdagi hamma narsa yaxshi ekan, onamni chaqirsam yugurib kelar ekan, menga sut berar ekan, men kerakman ekan. Ya'ni bola halichasan tushunmaydi, lekin biladi yig'lasa ona keladi. O'sha ishonch paydo. Endi boshqa bitta bolada yig'laydi, ona kelmaydi. Yig'laydi, ona kelmaydi. Onani hidini qidiradi, o'rniga g'irt begina hid kelib turibdi. Bu degani emizikli zahoti bolani kimgadir tashlab ishga chiqib ketish, bu emizikli zahoti bolani tashlab ketib bolani tashlab boshqa narsalarga nima qilish, bolaga kelsa ham xayoli boshqa joyda, bolaga mehr berib
Okey, hoş geldin. Şimdi ilan mı? Şimdi, bola birazını istiyor. Şimdi üçüncü hıl bolanın kengi hılı üçüncü hıl. Bolanı horlaş. Horlaş. Kınakı horlaşlar var. Bola okar çıkıp getirdi. Üç yaşıdı. Bola ki hiç kim itibar vermedi. Bola korku yaptı. Bokçada kop gitti. Bola bokçada kop gitti. Bola yine bu seneki de kop gitti. O katsız kaldı. Onge kündür katkı yapır yaptı. Boşakalı yaptı. Onun oluyor yugurup kesen. Ona itibar vermeyaptı. Yığla gelince. Onda karakoyu yaptı. Buldu. Bana şunu adını madvatiyemize ki. Horlaş. Horlaş. Bola özünü horlengen de hızlı yaptı. Ve her sefer bola özünü horlengen de hızlı yaptı da bolanın içine nefret. Hayat yakışmasa kendine kovağı üyülgen hayatki kara bir var mısın? Şahsı? Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Ya şunu sapıcın çarçama yapsız mı? Tamam, çoğaldırıp çoğaldırıp kırsın. Ali taşlandıklık rolünü Ali ustaz gelip bana oyna vermem. Bu lisan mı? Acun ne diyor ki tip? Şahs tekrar mı yaptı? Şahs tekrar mı yaptı dedi. Ha internet vucu kalıttı şimdi hazır panet ki var. Ben de kalıp geliyordum. Ha yaxşı yaxşı. Şimdi mi şahs da? Şimdi mi? Şimdi mi? Ha şimdi. Numara şimdi. Kaydeden girdin. Ay şu hazır böyle deki travmalardan başlayıp ana kıldım. Bir o'tilgan mavzuyizdan o'shandan boshlab tushunib hozir. Bola bilan bola bilan ona bog'lanishlari. Xo'p, endi keyingisi o'xlaganlikni tushundinglar-a? Qo'llar bir uvoradi, oldiga kelib biron narsa so'rasa, nima deydi, qaramaydi-da, endi bir ota-onalar borki, ishdan kelib jahlini boladi. Bola nima qiladi? Yaqirsin. Mana xo'rlanish. Mana bola tan onasida ota-onasiga nisbatan nafrat, qo'rquv tuyg'usi bor. Mana shu yana bitta bolalik travmasi, bu xo'rlanish travmasi. Undan keyingisi sadoqatsizlik travmasi yozmalingiz. Keyingisi qanaqa ekan? Sadoqatsizlik. Vafasızlık, sadakatsizlik travması. Şimdi böyle dünyanın kanıya kıptırıbın çünüştü başladı. Ortakları kimliğini çünüştü başladı. Yaşı yaman, egedir ortağı başka çarak, egedir ortağı olası başka çarak. Ana şu joyda ona geliyordu dedi. Ben kare diyordu, kolayındı kızı diyordu, senden yaşı diyordu. Bir çoşlu var. Boshqalarga nima qilyapti? Solishtiryapti. Solishtiryapti. Bola endi aloqa qaraydi, u yaxshimi yo'mi? U yaxshimi yo'mi? U yaxshimi yo'mi? Endi u bolani ikki xil yo'li qoladi. Ana shu yaxshi deganlarni sevish kerak. Ertaga u yaxshi deganlarni sevish uchun yashaydi yoki yaxshi deganlarni ustidan raqobat qilishni boshlaydi. Umrini baxtli bo'lishga emas. Raqobat qilishga, umrini yaxshi bo'lishga emas, ana ularni ustidan qumronlik qilishga, ularga o'zini ko'rsatib qo'yishga, onaga esa o'zini yaxshiligini isbotlab qo'yishga harakat qiladi. Mana shu sadoqatsizlik qilingan bola, vafosizlik qilingan, o'zini bolasiga nisbatan xiyonat qilingan. To'g'ri. Sadoqatsizlikdan ko'ra xiyonat to'g'ri keladi. Bolasiga nima qiladi ona? Xiyonat qiladi. Xiyonat. Qanaqa qilib?
o'zini bolasini maqtab, o'zini bolasidan afzal uni ko'radi boshqa bolani. Hozir qarang. Oldingizda bolangiz bor. Xayolam deb qilingda yelkasiga qo'lingizni qo'ying. Qo'ydingizmi? Ha. Endi tashlangda qo'shni bolasini quchoqlang. Bolangiz qarab tursin. Nima bo'ldi? Сразу нафрати пайда бўлади боланинг. Ўзингизда нима бор ўзингиз? Яхшими кўрдингиз? Йўқ. Хилола, нима бўлди? Яхши эмас. Яхши эмасми? Болада онага нисбатан хафачилик пайда бўлади. Йўқ, бола ёлғиз қолди. Боланинг ҳеч кими йўқ. Қараг. Yelkasiga qaramu. Qani qo'l. Qo'l qayerda turibdi? Onaning qo'li qayerda turibdi? Qo'shnini bolasini qo'lida. Yelkasiga qo'lini qo'yib. Ona nima qildi o'z bolasi? Xiyonat. Endi bu bolalar ketishdan qo'rqmaydi. Olan tashlab ketishdi. Tashlab tashlamaydi. Endi jim bo'ling. Achinish, achinish hissi bo'lmaydi. Rahim, achinish yo'q. Bo'ldi endi. Jim bo'lasizmi yo'qmi? Barcha joyga tegib ketdinglar. Kim bu? Ana shu tashlandi, xiyonat qilingan bo'l. Faqat endi 19 yoshda, faqat u endi 20 yoshda. Yangi bu endi zor ko'p u qalbinda psixologiya rivojlanmagan ku hali 1 yosh 2 yoshda yangiga tashlangan bo'ladi. Qanaqa bo'ladi o'qimiz bo'lmasa. Ketib qolma, ketib qolma, men bilan yashagin. Xotinim kerak emas, boshqam kerak emas, sen keraksan deydigan bo'ladi. Tashlandi. Tushundinglarmi? Chunki bu hali 1-3 yoshida hali psixologiyasi rivojlanmagan ku. U faqat zor ku zor. Hali zor paytida. Ya'ni o'zi qo'ldan kelib biror narsa qilmaydi. Shuning uchun qo'rqadi, tashlab ketdi. Tushunsizlik bo'ladi-ku. Keyin xorlashdi, tushundinglar. Undan keyingisi nima? Xiyonat. Qilish travmasi. Bugungi tema qanday ekan? Bir vaqtda boringlar, mana kichik turdik. Menga ham bilmasin deydi. Bolalikdan besh bolalik travmalari. Qanaqa ekan? U sizni miyangizni bir bunday qilib anaqa hayotga boshqacha nazar tashlashga, bola tarbiyasiga boshqacha nazar tashlashga udar bo'ldimi? Bo'ldi, udar bo'ldi. O'zimizni ko'rganimizdan qarab o'tiribmiz. Hamma qalbimizga tushib, lekin kech o'rganyapmiz-da. Yo'q, kechmas qaniyam, kechmas. Unaqa demayman. Kech ilmda hech qachon kech joyi yo'q. Va bola travmasini oxirgisi adolatsizlik qilish travmasi. Beshincisi adolatsizlik travmasi. Endi qaranglar, bu adolatsizlik travmasi aka-ukangizga nisbatan ham bo'ladi. Nisbatan bo'ladi. Ya'ni bolaga nisbatan bola bir yaxshi ish qildi. Bolaga adolatsizlik qilinadi. Ya'ni bolani o'sha yaxshi qilingan, yaxshi qilgan bolani o'zida yaxshi ish qildi-da o'sha. Ana shu narsasiga qarab vijdonan insoniy nuqtai nazardan bola bilan gaplashilmaydi. Bolani bir buyumdek ko'rish. Bolani ana akang yaxshiroq, sen yomonroq, sening meni ko'proq o'ylaydi, sen o'ylamaysan. Adolatsizlik qilinyapti. Ya'ni bolani tushunishni o'rniga bolaga noto'g'ri ayblar qo'yilyapti. Solishtirilyapti aka-ukasi bilan. Akasiga ko'proq imkoniyat berilyapti, ukasiga ko'proq imkoniyat berilyapti. Unga esa imkoniyat berilmayapti. Ona va ota o'zidan kelib chiqib mana shunaqa qiladi. Ya'ni o'zi adolatsizlik ko'rganligidan, o'zi adolatsizlikni ichida qiynalganidan mana shu
pozitsiyani, ya'ni haqiqatgo'ylik nima deydi? Nima bo'lganda ham haqiqatni tushunish degan narsani qilmayapti. Ota-ona ham o'zida borini beradi-da, o'sha narsani ko'rgani uchun o'shani beradi-da. Endi keyingisi mana keyingi men hozir Shahnozga tashlayman. Shahnoz sizda yo'qmi deb bu to'liq versiyasi bu nimani? Hozir mana Shahnozga tashlayman. Shahnoz. Ko'ring. Hozir bo'la-ku yo avvalgi bo'la emasmi to'g'ri? Bo'la. Xo'p, endi sog'lom ota-ona degan nima degani? Ana shu haqda. Nosog'lomni tushundik-a? Nosog'lom, ikki xil nosog'lom va mana bu yerdagi nosog'lomliklarni tushundik. Ular yaxshilikka olib kelmasligini tushundik. Endi uning uchun sog'lom ota-ona degani nima degan savolga javob beraman. Keyingi savolimiz nima ekan? Sog'lom ota. Sog'lom ota-ona. Sog'lom ota. Nima degan? Sog'lom ota. Endi biz nosog'lomini bolaga travma beradiganini bilsak, endi sog'lomi qandayligini bilmasak, nima qilamiz? Sog'lomi birinchi. Bolasi bilan o'sha qoradaligida yaxshi bo'lgani keyin tug'ilgandan keyin bolasiga privyazanniste, ya'ni bolani o'ziga bog'liq bo'lgan, bolani haligi imkoniyati yo'q bo'lgan paytda o'shani tashlamasdan, o'sha bolani rad etmasdan, bolani xo'rlamasdan qo'llab-quvvatlash. Hali qo'llab-quvvatlash 5-6 yilida, 4-5 yilida. Ungacha esa bolaga, bolani ota-onaga nisbatan ishonch, ya'ni ota-ona men tashlamaydi, ovqatsiz qoldirmaydi. Mana ikkita narsa. Ovqatsiz qolmasligidan qo'rqadi. E bolani oldida ota-ona onasi, otasi emas, onasi yo'q qolmasligidan qo'rqadi. Boshida 1 yoshida. 1 yoshda bolani oldidan bola ko'zini ochgan payt onasi yo'q bo'lsa, bola o'sha privyazanniz bir bor bo'lib qoladi, bir kun yo'q bo'lib qoladi. O'sha paytda kimgadir kuni qoladi. Ovqat yeb chingirgan paytda kimida ota-ona ona ko'kragini tutmaydi, hidini olib kelib kelmaydi. Mana shu paytda sog'lom ota-ona bolaga ishonch tuyg'usini beradi 1-3 yoshida. Qanaqa qilib? Birinchi 1 yoshida hidi bilan birga hidi turadi oldida. Urushgan ishlar. Sen bu sefer işler. Yani va undan keyingisida sog'lom ota-ona bolasini 1-3 yoshida hayotdagi predmetlarni o'rgatadi. Ya'ni 1-3 yoshida bola predmetlarni o'rganadi. Bu nima? Ona nima qiladi? Aytadi. Bu mamnaqa, o'g'lim, bu mamnaqa, buni mamda ishlatamiz deydi. Bolani savollariga javob beradi erinmasdan. Bola predmetlarni o'rganadi 1-3 yoshida. Endi kimdir 2 yoshdan boshlab o'rganadi, kimdir erta o'rganadi. Buni savol beraveradi, bu nima bu? Ona har birtasini tushuntirib bersa, bola tushunadiki, shu dunyoni o'rgansa bo'lar ekan. Dunyo bunaqa murakkab emas ekan, dunyo qo'rqinchli emas ekan. Undan keyin 3 yoshdan keyin esa predmetlarni hayotda ishlatishni o'rganadi. Choynikni olib qo'yib kelgisi keladi, pelani bir-biriga yig'ib qo'ygisi keladi. Keyin bitta qo'lyakda olib qoldartadi. Qoldartishni biladi, lekin qo'lyakni noto'g'ri olib yuvayotganini bilmaydi u. Asli ona borib urib tashlaydi. Nimaga qo'lyak bilan olardi? Bola qo'lyak bilan artganini bilmaydi. Bitta latta bilan artishni biladi. Tushundinglarmi? Yoki nimani nima deydi? Tuxumlarni chaqib tashlaydi.
ona uğradı. Sen ne meyge tuhumda yerge çakıp taşadığın ona uğradı. A böyle ise tuhum çakış gelin diye dersen de kurgen. Bunu yerde çakış gelin, otmanda çakış gelin. De kurmayken. Bu çakış da kurgen. Siz mi? Kim görüş kop getirdik de görüş de olanı kuşukka verirdi. Ki ona uğradı. Uğradı bolasını. Ne meyge görüş de kuşukka verir. Abola o kuş bu kımat ekanligini hazır kuşun adı 100 minge çıkıp ekanligini bola bilmiydi. Bola kaçandır korganki nimanidir bersa kuşuk yiydi. Şunu korgani. Ona uğradı, ona uğradı. Bola hayron bol uğradı. Bola hayron bol uğradı. Hayron bolgandan kimiydi? Ertaga bola marshi bola ertaga jinikichlar qilishni boshladi. Nimaga? Çünkü o to'g'ri deb qilgan ishini ona uğurgan. Yani 18 yaşında o işte cini çakılar. Değil mi? Doğru diyen, doğru da bilen miydi? 3 yaşında böyle. Nümayene, tümde çakış gereken. Çünkü anasını kurdu, tüm çakkanlı girdim. Ne yorsa çizim birisi akçını kurup kaldı. Yani o kadilikte o şartta tüm çaktı şeydi. Ki o da uğradı. Sen bir de ne kılayım ne kılayım. Ya böyle şunu kurdu kıldı. Yani de 18 yaşında bu böyle. Umuman qir teskari ishlar qiladi yoki ish chiqmaydi. Sababi u to'g'ri deb bilgan ishni noto'g'ri qilding deb urganligi uchun qaroli. Demak, mana shunday kattalar qilsa to'g'ri ekan, o'qisin to'g'ri ekan, tushunmayapti endi. Tushundingizmi? To'g'ri chaqsa ota-onalarga to'g'ri ekan, men chaqsa noto'g'ri. Asan qolda chaqding, sen to'g'iga chaqmading degan narsani bola hali tushunmaydi. Mana shuni otini bolani tushunish deydi. Bolani nima qilish kerak ekan? Tushunish kerak. Tushunish kerak. Tushunish kerak balani. Nima degani u? Ishonch bildirib har bir holatida o'sha vaziyatni tushuntirib borish kerakda. Bolani borib, ana o'shani, o'sha yerdagi tuxumni nimaga tovaga solib uni pishirish kerak ekanligini tushunish kerak. Yer yomon bo'lganligini tushuntirish osonmi? Tushunish bo'ladi. 15 minut vaqting ketadi. Men psixolog bo'lsam 15-20 minut vaqtim ketadi. Undan ko'ra Telegramda, Instagramda o'tirgan yaxshi ota-ona zarar ketdimi bolasini yaxshi bitta urib qo'yaveradi. Ya'ni sog'lom ota-ona bo'lish yaxshi osonmikin? Asılmaz. Sabır. Sabır kere. Asım olsun. Çüngenge olsun. Çüngenge olsun. Çüntürüş. Agar. Çüntürüş. Agar. Çüntürüş. Bir maddesige. Bir maddesige. Bu tavadayı çüpşirler diye. Bu yerge kışına doğru yerde hazır artı olamız. Sen böyle kuzun kota kota kılıp saçı top girip artıştı başlıyor. Sen yine çöntürsün gerek. Yok. Son çıkıp la artın mıydı? Lattası bu. Önce urmasın gerek. Yine saçı da uğrasan yuvasan, lattan alıp gelirsen, bu latta bunu ki saçı bitti gereğini çöntürsün. Hazı çöntürmesin, uğursun. Bana bu megabaytın makuladı. Kişireyen. Şimdi bana bu megabayt, 3 megabayt var. Şimdi 7 yaşında kompüter bile telefon oyunu yaptı. O tane Zeynep Şapan, ha, bolam kompyuterdan olamayman ben, nima qilay? Ay, tuxum chaqib qo'yganida, avurganingda, megabaytini kichkina qilganingda, o'sha paytda megabaytni ko'tartirishing kerak. Endi bu qo'limdan nima keladi? Deyolmayman. Endi tushundinglarmi? Buni otini, bolani sog'lom ota-ona bolani holatda ham kelishga harakat qilish kerak. Va ham holatda ham ikkinchisi, mana birinchisi bu. Qonun ishlab chiqarish kerak ota-ona. Bolaga nisbatan nima qilish kerak ekan? Qonun ishlab chiqadi. Yozib olinglar. Bir marta mumkin emas degan paytda ikki marta qayerda mumkinligini o'rgatish kerak. Tuxumni yerga chaqish, qo'l bilan mag'naqa qilib yoyib chiqish, majaqlash mumkin emas.
Tuxumni faqatgina oysa toyda manday qilib to'rt ichiga chaqishi mumkin. Bolaga mumkinmi? Bolaga pishgan tuxumni yeyish mumkin. Bu mumkin emas. Nima paydo qildingiz? Qonun. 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 Qonun paydo qilganda qonun degani mana bu narsa degan. Qarang. Qonun qoidalari. Nima bu? Ramka. Qamoqqa o'xshaydi, ramka. Endi sizlar qamoqdan qamoq ramka berishdan tashqari mana shu yerda ikkita erkinlik berishlaring kerak. Mana erkin degan. Siz qamoqcha kirgizasizlar. Kimlar tutdi sog'lom ota-ona? Erkinlikni topamiz ota-ona. Endi bola kim bo'lsa-da? Qamalga. Ya'ni erkinligi yo'q bola, erkinlik topa olmaydi, miyasini ishlab topa olmaydi. Chunki yo'q, mumkin emas degan paytda ikkita joyda mumkin. Baqirish mumkin emas, qatta baqirish mumkin. Ko'chada i moshinada yo'q, baqirish mumkin. Sakrash mumkin emas, qatta sakrash mumkin. Ko'chada, ko'chada yana sakrash. Qatta sakrash mumkin. Xo'p, qo'lyaqni yechib tashlash mumkin emas, qatta yechib tashlash mumkin. Kim bo'lgan paytda? Uyda mumkin, uyda mumkin emas. Endi tushundingizmi? Demak, to'g'ri tarbiya beradigan ota-ona bolani tushunadi, bolaga nimalar yaratadi? Qonunlar mumkin emas degan narsalar. Mumkin emas. Qonunlarni ko'rishi qamoq o'xshaydi. Lekin mumkin emasni bilgan odam ertaga mana bu joyga bormaydi. Xato ishlar qilmaydi. Xato nimalarni ichiga bormaydi. Chunki u nimani topmaydi? Yechim topadi. Erkinlik topadi. Shuning uchun yozib olinglar uyga vazifa. Bolaga bir marta yo'q desak, necha marta ha deyishimiz kerak ekan? Ikkita joyda erkinlik berishimiz kerak ekan. Aytaylik, televizor ko'rish mumkin emas. Nima mumkin? Tanla. Futbol o'ynash mumkin. Yoki rasm chizish mumkin. Rasm chizish mumkin emas hozir. Mehmon kelyapti. Nima mumkin? Menga kartoshka to'g'ri berish mumkin. Yoki aytaylik, yana palonchi narsa mumkin. Bolani tanlov erkinligi ixtiyoridan kelib chiqib, agar uni ham buni ham xohlamayman desa, taklif so'rash kerak. O'zing mana foydali bo'lish uchun qanaqa taklif berasan, hozir nima qilmoqsan, lekin bu mumkin emas. Ya'ni ota-ona faqat mumkin emas degan narsa bo'lsa, ota-ona kim desa, ota-ona mumkin emas. Tushundingizmi? Bola uchun ota-ona mumkin emas degan narsa keldi. Ota-ona mumkin emas deb tarbiya olgan bola ertaga ota-onaga mumkin emas. Ya'ni senga mehr bermayman, pul bermayman, sen o'zing ham o'tirib uyda. Men xohlaganda ko'rib ketaman. Chunki ona o'sha paytda bu bolaga mumkin degan narsani bermadi, erkinlik berdi. Ertaga bu bola endi ota-onasiga erkinlik bermaydi. Qari deymi o'tirgin, ham qarilar o'tiribdi. Zamon shunaqa, nima qilish kerak? Nima bo'lyapti bola? Qahr bilan ota-onasi. Tushundirdimmi? Tushundim. Sog'lom ota-onani keyingisi uchinchi. Mehr bera olish. Mehr degani yaxshi taraflarini tan olish bola. Bolaga yig'lagan paytda, suv so'ragan paytda, ovqat so'ragan paytda, savoliga javob so'ragan paytda, xafa bo'lgan paytda bola bilan suhbatlashish, bolaga bilim berish, bolaga bolaga
bilim, yani ko'zini ochilishiga yordam bo'ladigan birinchi bilimlarni berish o'chog'iga aylanish kerak. Ota-ona bu sog'lom ota-ona degan. Sog'lom ota-ona sevishni o'rgatadi, dunyoga ishonchni o'rgatadi. Yomon narsaga yo'q degan joyda yaxshi narsani topishni o'rgatadi. Bir inson bor ekan, charchab qo'lida ikkita setka bilan uyga kirib kelar ekan. Shunda ko'chada bitta odam har kuni qarar ekan. Shu inson ham mana uyimdan o'tayotganda bir xursand bo'lib o'tarmikin debdi. Hech xursand bo'lib o'tmas ekan. Keyin haligi odam haligini to'xtatibdi. Hey inson debdi. Sen mani uyimda oltidan 10 yildan beri o'tasan. Qo'lingda bitta setka bor. Har doim qo'ying uyuq o'tasan. Nima qilasan debdi. Mani eshityapsizmi? Eshitilyapti. Ha. Xilola, nima shohista? Eshitilyapti. Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Desa, men yuquryapman. Har kuni ikkita g'ish ko'tarib kelaman uyimga. Baxtlimisan? Bolalarim baxtli bo'lar, men baxtli emasman. Shunda haligi odam aytdi. Bolalaringga san ikkita g'ish oboryapsan va bebaxtlik nimaligini o'rgatyapsan. Bolalaringga har kuni baxtli bo'lish nimaligini o'rgatgin. Shunda qurib bergan uyingda ichida qachondir ular baxtli bo'ladi deb yashash emas. Biz birga mana shu qurdi uyni birga quramiz va baxtli bo'lamiz. Har kuni xursandchilik olamiz. Bolaga berayotgan tarbiyamizning asosini ota nima ekan? Bolaga xursand bo'lishdi, hayotda zavqlanishdi. Hayotda baxtli bo'lishni o'rgatishik. Endi agar uyqushni o'rgatib, xafa bo'lishni, qovoqni uyushni o'rgatsak ekan, bola o'zi uyquradi va ota-onasi o'sha uyga qo'yib qo'yib, "Endi sen o'zing baxtli bo'lur, men baxtli bo'lishni bilmayman. Sen ham uyqushni o'rgating, men ham uyquraman" deydi. Ya'ni baxtli bo'lish degan tushunchani ota-ona o'rgatmagan. Demak, uyga vazifa bolamga qanaqa qilib baxtli bo'lishdi. Mana bugun qaysi bolamga qanaqa qilib baxtli bo'lishni o'rgatdim degan savolni oldilaringa qo'yinglar. Undan keyingi sog'lom ota-onani tushundinglar, sog'lom bola va sog'lom tarbiya sifatlarini ham tushundinglar. Endi bola ehtiyoji. Bolani mehr olishga va tan olinishga ehtiyoji bor. Ya'ni bola tan olinishni xohlaydi. Va yaxshi ham shuni qilsan, qarabman, yaxshi qilsa, yaxshi yeb qo'yding, mana shu ovqatni vaqtida hamma qatori yeding, toza yeding. Ya'ni biz bolani e'tirof qildik. Qanday qilib qilding deyish kerak. Zo'rsan deyish kerak emas. Zo'rsan deyish maqtovga va rahmatlantiradi. Kibrga olib boradi. Agar buni qanday qilib qilding, shu qilishingda nima ehtiyojing bor edi? Mana shu toza ovqat yeyishing yoki to'kilib qolgan narsani artib olishingda qanaqa ehtiyojing bor desak, bola o'zining ichki dunyosini senga yaxshi ko'rmoqchi bo'ldim deydi yoki uyimiz toza bo'ldi. Ya'ni bolani nima qilamiz biz? Ichki dunyosini o'rganamiz. Endi ota-onalar o'rganmaydi. Qaysi ota-ona o'zining bolasining ehtiyojini o'rganibdi? Mana bu artib qo'y dedim. Artib qo'y. O'zing kechimi sani deydi. To'g'rimi? Bolani tushunish va unga yordam qilish, qo'llab-quvvatlash ehtiyoji bor. Bolani o'z hissiyotini bildirishga ehtiyoji bor. Hozir Rubinstein testi ham bor ekan, agressivlikni aniqlash passa darki testi bor. Ota-onadagi aniqlash agressivlikni aniqlash testlari bor. Buni uyga vazifa sifatida sizlarga tashlab beramiz. Va uni qanchalik bajarganliklaringizda keyingi darsda biz ko'rib beramiz. Ya'ni testlarni biz sizlarga uyga vazifa qo'llaringdan kelguncha qila oldim, qila olmadim emas, qo'llaringdan kelguncha ko'rishlaring kerak. Bilaman, sizlarga juda katta vazifalar berilyapti. Sizlarga hazm qila oladigan darajadan ham ko'proq narsa berib yuboryapmiz. Uni men juda ham yaxshi bilyapman. Ayniqsa kundaliklar ham oshib-toshib ketyapti sizlarga. Bilaman, lekin tushundik, tushunmadik demanglar. Sekin vaqtlaring bo'lganda, niyatlaringga yarasha qarab-qarab qo'yaveringlar va albatta sekin-sekin natija bo'lishni boshlaydi. Bugungi darsdan nima oldinglar? Qancha nima oldinglar menda? Ham
o'zini bolalik travmalari bilan baribir ishlandi. Masalan, gipperproteksiya nimasida qayta qaysidir nimalarda turmush o'rtog'imni ham ko'rdim. Sog'lom ota-ona bolalarimda o'tgan xatolar. Xulolar sizchi? Sog'lom ota-ona qanday bo'lish kerakligini, o'sha gipperproteksiyaning turlarini o'rgandim. Men ham shu bolalarimga qilganlarimdagi nimalarimni angladim. Xo'p, demak, bolalikdagi xatoliklarni ota-ona xatoligini ko'ramiz. Uyalchang bola, urushqoq bola, tortinchoq bola, qo'rqoq bola, dangasa bola, bekorchi vaysaq bola. Bu bolalik xato travmalaridan, bolalik travmalaridan kelib chiqqan holatlardir. Agar sizda bolalikda shunaqa narsalar bo'lsa, va sizda ham bo'lsa, uyalchanglik, nima, jahl, asabiylik bo'lsa, sizda o'zingizda bolalik travmalari bor. Hozir ko'zingizni yumib, chuqur nafas olgan holatda o'chib turing. Mani gaplarimni eshiting, chuqur nafas olib, ko'zingizni yumib. Mani gaplarimni tinch eshiting. Keng dengizni his qiling. Dengizni tagi yo'q, tubi yo'q. Dengizni tubida shunaqa ham chiroyli olmoslar, shunaqa ham chiroyli durlar bor. Dengizni tagini o'lchab bo'lmaydi, dengizning ichidagi suvni o'lchab bo'lmaydi. Ammo dengizning ustida bir kun yomg'ir yog'ibdi. Chik-chik, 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 ta-ta-ta, tuk-tuk. Nega shamol kepti va to'lqinlar yoqa, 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 uzz-uzz etib yoqa, yoqa sakrashni boshlashdi. Keyin quyosh chiqibdi. Qushlar kelib dengizda ustida uchib o'tib, qiy-qiy qilish boshladi. Dengiz ko'piribdi. Dengiz mavjlanibdi. Dengiz to'lqinlanibdi. Dengiz ustiga tushayotgan yomg'irlar dengizni ko'paytira olmadi, toshira olmadi. Dengizga quyosh nuri dengizni qaynata olmadi. Bu siz. Sizning ichingizdagi mana shu bazmiylik, qat'iyatlik. Bu siz. Dengiz ustidagi o'sha yomg'irlar, o'sha shamollar, o'sha to'lqinlar, o'sha quyosh, o'sha qushlar. Bu sizning sinovlaringiz. Birini orqasidan biri, birini orqasidan biri. Siz esa ichingizda aniq. Tinch, sokin, duri bor, xursandchilik bor, usiz. Tepada bo'layotgan vaj, vuj, tak, tublarga ko'p qarang. Ichingizga qarang. Va ichingizda bir bolakay bor. Balkim yig'layotgandir. Balkim muhrlangandir. Balkim u bir joyda qotib qolgan. Uni mahkam bag'ringizga bosing. Bu sizni bolaligingiz. Buna qilyapti. Yaxshilab bag'ringizga bosing. Uni ko'zdagi yoshlar darting agar yoshlari bo'lsa. Unga sovg'alar bering. Va ayting. Sen hali shunaqa so'r odam bo'lsa mana man. Va u xursand bo'l. Hozirgi erishgan, katta bo'lgan insonga qarab faxrlanib. Endi tinchlanib. Bu man tashabbusimga ishonchga ega bo'lsin-da. Asaq bo'lsin. Yengil bo'lib, kuch sochib, dunyoga qayt. Chuqur nafas. Chuqur nafas. Sulola.
Xulol, qandaysiz? Yaxshi. Xulol, qandaysiz? Yaxshiman. Sizde bola nima qilyapti ekan? Xafa. Xafa gerçekligini olib tashladingizmi? Olib tashladim. Yaxshilab gaplashing, xo'p? Mahkam bag'ringizga bosib, konstitutsiya tugagandan keyin uni xafa gerçekliklarini tinglab, quloqingizga qo'yib, hammasini eshitib olib, ishonch bering unga, xafa qilib qo'ymaysiz endi. Dildora, sizdagi ichingizdagi bola nima qilyapti ekan? Malikaman. Mayus. Nima qildingiz? Kuchingiz yetdimi uni mayusligini olib tashlashga? Kurashyapmisiz? Kurashmaydi. Hayot kurashdan iborat emas. Hayot mazza qilishdan iborat. Endi ishlaringdagi bolani xafagarchiligini eshitinglar, mayus bo'lsa mayusligini o'rniga xursandchilik beringlar va bu sizni hozirgi hayotingizga ko'chadi. Uyga vazifa tushunarlimi? Tushunarli. Bolalaringizni ichidagi bolacha bilan ham gaplashib qo'yinglar. Chindagi bola nima qilyapti? Xo'p? Xo'p bola. Bugungi darsdan nima oldinglar? Ko'p narsa oldik. Bolalarning travmalari, tarbiyalari. Bolalarni qanaqa tarbiyalash kerakligi. Nima bo'ldi? Shohsa, sen nima olding? Shu o'zimda bolalikda ko'p travmalarimni esimga tushib ketdi. Endi to'g'rilashga harakat qilaman hammasini. Farzand tarbiyasi, qanday tarbiya berish kerak? Oldim, hozir tushundim. Yoqdimi bugungi darsim? Yoqdi. Ham yoqdi bugun zo'r. Sen propuska qilmagan shoxsda darsni, xo'p? Bittasini o'qib borsang, keyin tushunmaysan. Xo'p. Qisqa bo'ldi bugungi testlarni sizga jo'natib yuborishadi. Rahmat hammalaringizga. Sizga ham rahmat, sog' bo'ling. Sizga ham. Rahmat, opa, sog' bo'ling. Hasan'ın 200 adresi.